Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, bizlarni подписчик lar, bizlarda kuzatib boruvchi aka, uka, opa, singillar. Капюшонка lik chaponni номер один i keldi. Номер один. Bundan kam tugab qolgandi почти. Bir haftadan beri поступление bo'lmayotgandi. Stanok buzilgandi, shu uchun klientlarga erta erta deb yurgandik. Marhamat, keldi. Marhamat, hammaga keldi. Mana bomba variant bo'lib keldi. Bir dunyo anchagina kelgan. Hamma ranglardan. Mana hamma yaxshi ko'rayotgan rangchasi mana. Бирюзовый. So'raganlar, marhamat. Великан so'raganlar, marhamat. Yana bitta необычный si, bu o'zi manga yoqqan edi. Bir dahshatchasi. Bu safar bir dona boshqachasi kelganda, ikki dona kelganda, uni ham birdan sotgandik. Mana buni, mana bu расцветка ga qarang. Dahshat. Номер один. Sal kattaroq odamga bir dona 56, 58, 60 ga ham bo'layotgan. Marhamat, kimga kerak bo'lsa, telefon nomeri описание da, aloqaga chiqaverasizlar.